Assalomu alaykum, YouTube kuzatib o'tirgan aka-ukalar, opa-singillar. Mana ko'rib turgan aka-ukalarimiz электронный муравей zaryadi tez o'ladi, tez o'ladi degan aka-ukalarimiz, mana sizlarga dalil, ya'niki isbot. Mana ko'rib turibsizlar, qancha yukni yuklagan mana. Qancha yuk, kamida maksimalni bir 500 kilodan ziyod yuk bor, aniq. Bu narsa 100%. Ha? Mana to'la armatur mana. Profil mana, mayda profil. Qayergadir доставка ketyapti. Aniqda endi 500 kilodan ziyodligi. Elektron мурав so'ragan aka-ukalarimizga manaki eshakni olib qo'ydi degani eshak joyidan olib qo'ydi haqiqatdan ham. Mana akamiz. Ya, qachondan beri yuk tashiysiz? Ha? 5 oydan beri yuk tashiydi mana shu муравей bilan. Shahrtuzda. Bu муравей ni ko'ryapsizlar. Akkumulyator chayno? Akkumulyator 65, 65 lik akkumulyator ekan. Akkumulyator to'g'risida aziz akalar, ukalar, hali отдельно bir video chiqaraman. O'zlaringiz ko'rasizlar. Narxi navoga keladigan bo'lsak, муравей lar yana arzon bo'ldi. Narxlari, aziz akalar, ukalar, 13 mingdan boshlanadi, 13,5 ming, 14 ming yana muomalasi bor. Kabina so'ragan akalarimiz, kun issiq bo'ldi, kabinalar aksiya qildik, 580 so'mdan temirli kabinani beryapmiz. Муравей ni keyin qayer qayerdan завез qiladigan aka-ukalarimiz, narxi navolari kuzovdan завез qiladi, akkumulyatordan завез qiladi 45, 58 katta akkumulyator, 62 lik, aziz akalar, ukalar, 17 kilolik akkumulyator, shu taraflardan завез qiladigan joylari mana shu. YouTube tomoshabin aka-ukalarimiz, jonlaringiz omon bo'lsin deb qolamiz. Sog'lig'ingizlar omon bo'lsinlar. Qo'ldan kelgancha короткий video. Mana ko'pchilik aka-ukalarimizga вопрос bo'layotgandi. Qancha yuk ko'taradi, qancha yuradi, qanday yuradi degan. Bu sistemada, aziz akalar, ukalar, понижный ni ko'tarib haydash kerak. Buni понижный повесить degan narsa bor. Понижный ni ko'tarib bemalol asta sekin haydaysizlar. Balonlarga keladigan bo'lsak, balonlar 12 ga 500 ekan. Oldi balon 12 ga 450. Sayf aka, bu murabbi olaman deb yurgan odamlarga nima deysiz? Mana bir gapirib qo'ysangiz. Murabbi olaman deb degan aka-ukalarimiz bo'lsa, xuddi mana shunday муравей lar 65 ta akkumulyator. Shunday bozorga shunday yuk tashiyman degan aka-ukalarimiz bo'lsa, marhamat, ekranda turgan nomerga telefon qilaveringlar. Bu yerda kami 500 kilo yuk bor. Ha, kami. 6 oydan oshiq bo'ldi shu ishda ishlaydi mana shu муравей. Hali biron отказ qilgan yo'q aka. Buning har xil turlari bor. Turi ko'p, aziz akalar, ukalar, bitta муравей ni reklama qilayotganda именно shu муравей dan kerak yoki shu муравей deydigan emas. Qay aloqaga chiqsalaringiz, qo'ldan kelgancha, jigarlar, tavsiya qilamiz, чтобы yaxshi uy sharoitiga мощный, качество li yaxshi narsalarni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Jigarlarimiz, jonlaringiz omon bo'lib qolsin. Sog' bo'linglar, omon Aytib bo'linglar. bering, aksiya qilib beraylik. Ha? Mana shit o'tdi. Buning hozir vaqti o'tdi. Hozir sezon yo'q, buning sezoni yo'q. Aksiya ketyapti. Hozir olib qo'ysalaringiz buni 580 so'm. Bo'ladigan joyi. 580 so'm aksiya bilan ketyapti. Keyin o'zi yana sezonga kelgandan keyin Qishqa kelganda 700 so'm bo'ladi. 700 ga tushib ketadi. Ha, Hamma shuni. hamma turdan bor, har xil namlikdan bor.